Nerede? Brilliant bu. En gigant korporasyon. Brilliant bu. Muvaffakiyetler kalıtı. Brilliant güzellik, sağlık, boylik. Brilliant muvaffakiyetli, afiyetli hayat. Assalamu alaikum, hurmatli hamkorlar. Bo'lajak millionerlar, hech qachon orzuingizni armonga aylanishiga yo'l qo'ymang. Greenleaf bu milliarderlikka hukm qilinishi, milliarderlikka olg'ay. Hech qachon taslim bo'lmang. Greenleaf oilam, Greenleaf katta orzularingizni qisqa vaqtda olish eng oltin kalitidir. Greenleaf zo'r. Greenleaf bilan sog'lom hayot sari olg'a. Greenleaf zo'r, orzu maqsadlar sari olg'a. Greenleaf moliyaviy erkinlik va ofiyatli hayot. Greenleaf biz bilan iymoningizni rivojlantiring. Bu Green!